Mijozlarimizdan kelayotgan savollardan aksariyatlari manzilingiz qayerda va do'kon ichini to'liq обзор qilib bering deyishyapti. Bizni manzilimizga keladigan bo'lsak, bizni manzilimiz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani, Chimyon qishlog'i, 15 sonli maktab to'g'risida Mentora o'quv markazini birinchi qavatda joylashgan. Hozir biz ichkarini sizlar bilan to'liq обзор qilamiz. Bizni do'konimizda maktab va bog'chalar uchun har qanday turdagi ko'rgazma va hujjatlar topishingiz mumkin. Misol uchun, mana ekologiya burchagini mana bunaqa chiroyli variantlari, davlat ramzlari, har xil variantlari topishingiz mumkin. Bularni ko'pincha biz penoplexga qatirib tayyorlaymiz va mana bunaqa milliy burchaklarda har xil variantlari topishingiz mumkin va bu yoqda penoplast qilinmagan variantlari ham bor. Har xil ko'rgazmalar topishingiz mumkin bizdan va mana bunaqa shiftga ilingan, ikki taraflama chiqariladigan ko'rgazmalarimiz ham har xil variantlari bor. E'tiborlaring uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar. Yurakchani qisqartirib qo'yib, kommentariyada faol bo'lishni unutmanglar.